Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar. Hozir men o'zimni Panasonic Lumix S5 fotoapparatiga syomka qilyapman va shu videoda mana shu apparatni to'liq test qilamiz. Umuman bu o'zi qanaqa apparat, xarakteristikalari, yaxshi jihatlari bor, qanaqangi yomon jihatlari bor, plus minus taraflari hamma tarafini ko'rib chiqamiz. Keyin do'stlar, bu videoda ko'proq kechki kadrlar bo'ladi, chunki bu apparatni bir kunga olgandim o'sha test uchun. Ulguraman deb o'ylagandim, lekin afsus ulgurmadim. Hozir ham soat kechki 6:20. O'sha kechqurun qanday syomka qilganini ko'rasiz-da. Agar mana shu kechki kadrlari qanchalik yaxshi chiqsa, demak, kunduzgi kadrlari undan ham zo'r bo'ladi-da. Kunduzi to'yim bor edi. Birdaniga to'yda syomka qildim. O'sha to'yda kadrlarini ham sizga ko'rsataman. U Telegram kanalimda bo'ladi. Umuman mana shu Telegram kanalimga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Apparatni hamma kadrlarini, original kadrlarini, ana shu 4K formatini ham, Full HD formatini, hamma formatlarini bir-bir saralab hammasini tashlayman. Telegram kanalimni topsangiz bo'ladi. Hozir mana kechqurun syomka qilyapman, o'zimdan-o'zim. Ko'chada hozir atrofimizda mashinalar o'tib qaytyapti. Hamma menga qarab, bu jinni nima qilyapti deb kimsa kerak. Mayli, ularga e'tibor bermaymiz. O'sha video obzorimiz davom etamiz. Havo picha sovuq. Aybga buyurmaysiz, shapkalar kiyib olganman. Birdaniga narxidan boshlayman. Menga bu apparatni o'sha yoqqan tarafi narxi bo'lyapti. Narxi hozirgi kunda 2024 yanvar oyida $1800. Bu endi agar siz bu videoni sal keyinroq ko'rayotgan bo'lsangiz, narx o'zgarishi mumkin yoki endi ozroqda, masalan, $50-100 pasaygan bo'lishi mumkin yoki ko'tarilgan bo'lishi mumkin. Lumix S5 2020-yil sentyabr oyida sotuvga chiqarilgan va 24 megapikselni tashkil etuvchi full frame matritsa bilan jihozlangan. Apparatning eng maksimal videoga olish parametrlari quyidagicha: MOV formatida Cinema 4K 25-30 FPS gacha 10 bit 422 ranglar subdiskretizatsiyasida 150 megabit patokda to'g'ridan-to'g'ri SD flash xotiraga video syomka qila oladi. 4K formatda 50-60 FPS gacha ham syomka qilishi mumkin, lekin kadr 1:5 crop qilinadi, ya'ni kesiladi. Ushbu cropni mana shu videoda sizga misol qilib ko'rsatyapman. Mana bu yerda ko'rayotgan bo'lsangiz, agar 4K 25 FPS da to'liq matritsada syomka qiladigan bo'lsa, 4K 50 FPS formatga o'tkazganimizda mana shu yerda kadrda qanchalik kesilayotganini ko'rishingiz mumkin. Bu endi faqatgina 50 FPS da, lekin 25 FPS da cropsiz to'liq matritsada syomka qiladi. Full HD MOV formatda 50-60 FPS gacha 10 bit 422 ranglar subdiskretizatsiyasida 100 megabit patok bilan video olishi mumkin. Shuningdek, videolar fleshkada kamroq joy olishini xohlasangiz, MP4 formatda 20 megabitlik patok bilan ham tasvirga olish xususiyatiga ega. 4K formatida 10 bit bilan olingan videolarga 30 daqiqalik cheklov qo'yiladi. Agar 8 bitda olsangiz, bunaqagin cheklovlar bo'lmaydi. Full HD formatida esa farqi yo'q. 10 bitli videoda ham umuman cheklovsiz video olishingiz mumkin. Lumix S5 slow motionda Full HD 180 FPS gacha syomka qilishi mumkin. Bu yerda bir narsaga e'tibor qaratishingizni xohlardim. 100 FPS gacha avtofokus ishlaydi. 150 FPS da esa avtofokus ishlamaydi. 180 FPS da esa videoga ozgina crop qo'shiladi. Menga ushbu apparatda yana bir yoqqan tarafi, mana shu slow motion rejimini, ya'ni rapid rejimiga o'tkazish juda ham qulay, oson qilingan. Ya'ni apparatni tepasidagi mana bu rejimlarni tanlash barabanida maxsus rejimi bor, SNQ deb yozilgan va bu o'sha video rejimini oldida turadi. Masalan, siz o'sha oddiy syomka qilib ketayotgan vaqtingizda birdaniga rapid syomka qilgingiz kelib qoldi. Birdaniga mana shu tepadagi barabanni shunchaki SNQ knopkasiga bitta aylantirasiz, shu bilan tamom, siz uje rapid syomka qilishingiz mumkin. Ortiqcha harakatlarsiz menyuga kirib o'tirib, uni nastroykalarini tanlab, ichidan izlab, o'sha slow motionga qo'yib, boshingizni qotirib yurishingiz kerak emas. Juda ham qulay, oson qilingan mana shu tepadagi knopka orqali
bitta o'sha rejimni tanlash orqali shunchaki barabanni bitta aylantirasiz, tamom, sizga uje o'sha slow motion rapid rejimi o'tadi. Tashqi ko'rinishiga keladigan bo'lsak, kamera chang va suyuqliklarni ichiga kirishidan himoyalangan. Bu degani apparatni yomg'irli, qorli yoki chang havoda bemalol qo'rqmasdan ishlatish mumkin. Kameraning old tomonidan qaraganda L turidagi obyektivlar uchun bayonet joyi, obyektivni bo'shatish tugmasi, qo'shimcha programmalash mumkin bo'lgan FN2 tugmasi va yuqori o'ng tarafda avtofokus projektorini ko'rish mumkin. Orqa tarafida esa qayrluvchan 3 tuyumlik sensorli displey, alohida ajralib turgan videoiskatel, joystick, boshqaruv knopkalarini va bitta aylanuvchi knopka joylashgan. Tepa qismida esa rejimlar selektori, o'chirib yoqish, video olish tugmasi, oq balansi, ISO, EXPO korreksiya knopkalari joylashgan. Shuningdek, vidjetchka diafragmalarini boshqarish uchun ikkita aylantiruvchi selektorlar mavjud. Chap tomonda esa fleshka joyi qopqog'i mavjud bo'lib, u yerda ikkita fleshka uchun gnezdo ko'rishimiz mumkin. Tepadagi gnezdo yuqori tezlikdagi UHS 2 flash kartalarini poddержка qiladi, pastkisi esa UHS 1 standartidagi fleshkalarni qo'llab-quvvatlaydi. O'ng tarafida esa naushnik va mikrofon uchun alohida joy va alohida ajratilgan mikro HDMI bilan USB Type-C porti joylashgan. Bu yerda mikro HDMI porti qo'yilgani bizni ozroq xafa qildi. Agarda siz o'sha HDMI porti bilan tashqi ekranga ulanmoqchi bo'lsangiz, sizga qo'shimcha perexodnik kerak bo'ladi. Keyin yana bitta ushbu apparatni xursand qiladigan tarafi stabilizatsiyasi bor. Bu yerda ham elektronni, ham matrisni stabilizatsiya qo'yilgan. Bu stabilizatsiya bilan siz bemalol yoqib olib, mana shunday qo'lingizda syomka qilishingiz mumkin. Buni albatta misollar bilan men ko'rsatib beraman. Ushbu videoda do'stlar, birinchi kadrimizda videoni stabilizatsiyasini o'chirib syomka qilganman. Ikkinchisida bu stabilizatsiya o'sha yoqilgan, ya'ni body stabilizatsiyasi yoqilgan. Keyingisida elektron stabilizatsiya qo'shilgan va oxirgi uchinchisida umumiy stabilizatsiya kuchaytirilgan. Keyin bu yerda bir narsa men xato aytib o'rganman, matrisni stabilizatsiya deyapman, lekin bu matrisni stabilizatsiya deyilmas ekan. Buning uchun uzr so'rayman. Bu o'sha внутри камерный стабилизация deyilgan ekan, ya'ni o'sha body stabilizatsiya deyilgan ekanda, endi aytilishi shunaqa ekan. Yana qo'shimcha qilmoqchiman, men mana shu Lumix GH5 apparatni ishlatganmanda, u makro 4-3 sensorli, sal u yerda matritsasi kichkinaroq. Lekin ana shu apparatda ham stabilizatsiyasi vaqti zo'r edi. Biz ana shu qo'limizda umuman mashinalarda turib syomka qilib ketardik-ku, ana shular bemalol qo'lda olardi, kadr bir xil chiqardi va Panasonic firmasi o'sha stabilizatsiyani zo'r qila oladi. Mana shu Lumixga ham bu S5ga ham o'sha stabilizatsiyani kirgizgan. Faqat bu yerda obyektivda stabilizatsiyamiz yo'q. Ya'ni hozir o'zida standart kitovi 20 ga olmış obyektiv turibdi. Bu obyektiv afsuski stabilizatsiyasiz. Lekin masalan o'zini 24 ga 105 obyektivlari bor. Ular hay sal qimmatroq. Diafragmasi ham F4 o'zgarmaydigan. Ularda esa o'zi obyektivda o'zida ham stabilizatsiyasi bor. Endi obyektivda stabilizatsiyasi, ham bu yoqda elektron stabilizatsiya va matrisni stabilizatsiya, bularni o'zi qo'shgandan keyin bilasizmi, u umuman zo'r bo'lish kerakda stabilizatsiya. Bemalol o'sha qo'lda syomka qilib ketaversangiz bo'ladi. Так, bu yerda hozir men yurib syomka qilib ko'raman. Stabilizatsiyasi o'chirilgan bu yerda hozir. Hozir stabilizatsiyasini yoqib ishlatib ko'rsatamiz. Bu yerda stabilizatsiyani normal rejimga qo'ymoqdaman. Normal rejimda mana shu qo'lim cho'zib, apparatni qo'limda ushlab, syomka qilib ketyapman. Birdaniga o'sha ovozim qanday yozilayotganini ham ko'rishingiz mumkin. Nima deydi? Ovoz sifatini qandayligini bilishingiz mumkin-da. Lekin bu yerda nastroykalarda ko'rdim, nastroykalar juda ham ko'p nastroykalar bor, mayda shuda. Ya'ni ovozni ham qanaqadir boyaga shumlarni padavet qiladi-ku, shumlarni tushiradigan rejimlari ham bor. Hozir o'sha o'zini standart holatida turibdi. Unaqa rejimlar yoqilmagan. Endi esa elektron stabilizatsiyani qo'shamiz. Stabilizatsiyani hozir
ikinci rejimga qo'ydim. Boya normal rejimda edi. Endi esa ikinci rejimda men faqat qo'limda ushlab syomka qilayotgan apparatni hozir. Endi esa umumiy stabilizatsiyani boost rejimga qo'yamiz, ya'ni kuchaytirilgan rejimga o'tkazamiz. Lekin shunday bo'lishiga qaramasdan, men kadrni ko'rishimiz mumkin. Unchalik ham kesilmadi. Mana shu kadrga qarayapman. Unchalik ham kesilgani yo'q. Endi stabilizatsiyasiga o'zingiz baho berasiz qanday stabilizatsiya bo'layotganini. Mana yurib syomka qilamiz, bu qo'limizga olamiz. Agar vlog olaman desangiz, mana shunday qilib gapirib syomka qilsangiz bo'ladi. O'zingiz o'zingiz. Lekin vloglarga bilmam, bu kamera pichi og'irlik qiladi menimcha. Endi qo'lda mana ko'tarib yurishgada. Keyin do'stlar, ushbu apparat sizga qiziqish uyg'otgan bo'lsa, bir aka-xonimiz bor, Sanjar aka ismi. Men o'sha kishining telefon raqamlarini qoldiraman. Mobodo xarid qilmoqchi bo'lsangiz, olmoqchi bo'lsangiz, o'sha kishiga aytsangiz, sizga o'sha kelishtirilgan narxda o'sha apparatni yangi korobka olib kelib beradi. Mana shu Kitoy obyektivi 20 ga 60, bu yerda diafragmasi o'zgaradi faqat. 3.5 dan 5.6 gacha diafragmasi o'zgaruvchi, ya'ni diafragmani 60 ga qo'yganingizda ozroq yopiladi 5.6 ga. Sal kadringiz qorong'iroq bo'ladi. Menga mana shu apparat ishlatib ko'rdim men bugun. Mana shu obyektiv juda ham yoqdi-da, bilasizmi nima uchun? Chunki bu yerda 20 mm turibdi. Bu degani siz buni Ronin ga qo'yib, kak keng uglda ham kadr olishingiz mumkin-da. To'g'ri, 16 ga 35 obyektivlar bor. Endi 16 ga 35 ta olib bera olmaydi, lekin har holda 20 mm ham yomon emas-da. Hozir men sizga misol ko'rsataman, men hozir 20 mm turibdi hozir obyektiv. Hozir mana shuni 24 ga qo'yaman. Mana bu 24 ta, mana qarang. Mana 20 mm mana shuncha. Mana bu 24 mm. Chunki bu yerda hozir ekranda ko'ryapman-da men, ekranda birdaniga necha millimetrda olayotganini ham ko'rsatadi. Ana shu tarafi ham juda ham yoqdi menga. Xullas, obyektivi yomon obyektiv emas. Shu bilan masalan o'z ko'rib turibsiz, mana shu ugl, mana qarang, qo'lim uzataman-da men. Mana hozir obyektivga qo'lim boryapti. Mana shu yerda turibdi-da. Mana shu qarang, katta kengish obyomda yaxshi kadrlar olishingiz mumkin. Masalan, kichkina xonalarga borib qolganingizda syomkada agar mana shu yopiq joylarda bo'ladigan bo'lsa, yaxshigina nima deydi, ugl beradi-da, yaxshigina obzor beradi obyektivi. Batareykasiga to'xtaladigan bo'lsam, mana shu bugun men syomkaga chiqib keldim, bitta to'yda edim. Mana shu to'yda где-то 2,5 soatlik syomka bo'ldi-da. To'yda o'zi bir 3 soatlardan oshdi, 3-3,5 soatlar bo'ldi, lekin syomka 2,5 soatlik bo'ldi-da. Mana shu 2,5 soatda batareykani to'la batareykani qo'ygandim. Mana shu to'la batareyka yarmi ketdi-da, yarmi sarf bo'ldi. Buni telefonga videoga olganman, hozir mana shu yerda montajda qo'yib yuboramiz. Mana do'stlar, to'yimiz tugadi. Taxminan 2,5 soat bo'ldi-da to'yda davom etishiga. Shu to'yni boshida batareyka qo'ygandim. Batareykamiz zaryad to'laydi. Hozir men yarmi ketdi-da, mana shu 2,5 soatlik to'yga batareykani yarmi sarf bo'ldi. Shundan ko'rish mumkin, shu batareykani qanday sarflanishini shu yerdan o'zingiz bir xulosa qilishingiz mumkin-da. Xullas, batareykasidan ham umuman muammo yo'q. Bemalol men sizga qo'rqmay aytaman-da, chunki buni o'sha ishlatib yurgan egasidan so'rab oldim, shu sizlarni anglamaslik uchun. Egasi bu egasi bilasizmi, bu apparatni 3 yildan beri ishlatadi. 3 yildan beri ishlatib kelyapti mana shu apparat bilan, to'ylarga chiqib 4K formatda, Full HD formatda syomka qilib kelyapti. Ikkita batareyka bilan bemalol bitta to'yda o'tkazasiz. Masalan, ertalabdan kechgacha bemalol yetadi-da. Hay, kechga kelganda baribir o'ladi bitta batareykangiz. Zaryadga qo'yasiz agarim, ikkinchisini ishlataverasiz. Bu yerda yana bitta yaxshi funksiyasi bor. Type-C porti bor. Mana shu Type-C porti orqali yaxshi kuchliroq bironta power bank olib, bemalol power bank orqali ham zaryadga olib ketaveradi. Endi ISO haqida gapiradigan bo'lsak, bu yerda Dual Native ISO texnologiyasi ishlatilgan ekan. Mana bu xarakteristikalarda yozilishicha bu texnologiya shum, ya'ni mana zirno beradi-ku apparatlar, ISO ni ko'tarsangiz, ana shu zirnolarni kamaytirar ekan. Endi bu bunday olib qaraganingizda, mana shu qangi qorong'i paytlar syomka qilib, ISO ni ko'targan paytingizda
Endi zerno bo'lmasa kerak-da. Endi mana texnologiya bo'yicha endi shunaqa nima deydi, va'dalarni berganda Panasonic firmasi. Hay, buni albatta sinab ko'rsatamiz. Mana hozir qorong'ida olyapman. Bu yerda qarang, bu yerda hozir 50 vidrishka turibdi. Diafragma 3.5, ISO 2000. 2000 ISO'da olyapman hozir. Mana sharoiti. Bu yerda yorug'lik, mana bu atrofimda ustunlar bor, stolba deydi-ku, ustunlar, ana shu ustunlardan yorug'lik kelyapti, boshqa yorug'lik yo'q. Albatta bu fayllarni originalni men Telegram kanalimga qoldiraman, ana shu Telegram kanalimda ko'rishingiz mumkin, qani ISO'larni ko'tarib ko'ramiz, mana shu qorong'u sharoitda. Ushbu videoda ISO'ni 1000 dan 12800 gacha ko'tardim. Mutlaqo kechki sharoitda ko'rib turganingizdek, ISO 6400 dan boshlab kadrimizda shovqin paydo bo'la boshlaydi. ISO 12800 ni esa umuman ko'rishga yaroqsiz deb hisoblayman. Lekin ishonchim hosilki, siz ushbu apparat bilan to'yga chiqqaningizda baribir projektor bilan syomka qilasiz va ISO'ni 6400 gacha ko'tarmaysiz. Eng maksimal ishlatsangiz 3200 da syomka qilishingiz mumkin. Ushbu apparatda kontrastni avtofokus texnologiyasi ishlatiladi. Bu yerda har xil rejimlari mavjud. Masalan, odamni tanish, yuzlarni tanish, agar sizga kerak bo'lsa, hayvonlarni aniqlash funksiyalari ham bor. Afsuski, buni hayvonlar bilan sinab ko'rmadim. Lekin mana bu kadrlarda odamni qanday aniqlayotganini ko'rishingiz mumkin. YouTube'da juda ko'p blogerlarning obzorlarini ko'rib chiqdim. Ular hammasi ko'pincha avtofokusda muammolar borligini aytib o'tdi. O'zim sinab ko'rganimda haqiqatan ham muammolar bor ekan. Buni mana bu kadrlar isbotlaydi. Hozir avtofokusni sinab ko'ryapti do'stlar. Endi topdi. Sağ ushlashi qiyin bo'ladi, qiynalyapti. Endi ushladi. Bu yerda hozir ISO 6400. Anchagina nima deydi? Qorong'u sharoitda olyapmiz-da syomka qilyapman. Shoshib qiynalyapti. Endi ushladi. Bu yerda ko'rib turganingizda yorug'lik juda ham past edi. ISO 6400 da turgandi. Demoqchimanki, hammasi syomka qilish sharoitiga bog'liq. Agar yorug'lik yaxshi joyda syomka qilsangiz, avtofokus bilan hech qanday muammo bo'lmaydi. Masalan, men lampochkalar bilan yoritilgan to'yxonada syomka qilganimda, avtofokus ishlashida umuman muammo bo'lgani yo'q. Lekin yorug'lik yo'q joyda apparat fokusda muammolar paydo bo'ladi. Afsuski, kontrastni avtofokus shunaqa ishlaydi. Endi do'stlar, apparatni qizishi haqida gapirib o'tmoqchiman. Bu yerda albatta men o'zimda fikrimda ayta olmayman, chunki bu apparatni men ancha vaqt ishlatganim yo'q, bor yo'g'i bir kunga ishlatishga oldim. Va mana shu apparatni egasidan o'zim so'radim va o'sha kishining gapini sizga yetkazmoqchiman. Bu apparatni egasi 3 yildan beri ishlatib keladi va mana shu o'zining tajribasi davomida qizishdan hech qanaqangi muammo bo'lmagan bu apparat bilan. Masalan, quyoshni ko'zida syomka qilgan vaqtingizda har qanday apparatda ham qizish bo'ladi, lekin bir xil apparatlar bor, juda ham kritik qizib ketadi-dagini, o'zini programma ograniченияni qo'yilgan va u o'chib qoladi qizishidan. Lekin bu yerda o'sha kishining aytishi bo'yicha, ya'ni o'sha apparat egasining aytishi bo'yicha hech qanaqangi qizishdan muammo bo'lmagan shu paytgacha.
Apparatın yana bir qo'shimcha funksiyası bu logaritmik ranglar profilden foydalangan holda tasvirga olish xususiyati mavjudligi. Panasonic'larda logaritmik profil V-Log deb nomlanadi. Agar bu nimaligini bilmasangiz, oddiy tilda sodda qilib tushuntirishga harakat qilaman. Bu profilda olingan video rangsiz va xiradek ko'rinadi, lekin aslida videodagi soya va yorug'lik joylarida rang haqida ko'proq ma'lumot bo'ladi. Shuningdek, kadrning dinamik diapazoni oddiy videoga nisbatan kengroq bo'ladi. Bu degani, vlogda olingan videolar post-abrabotka vaqtida rang berish jarayonida ko'proq imkoniyatlar ochadi. Masalan, tasvirga olingan kadringiz kuyib ketgan bo'lsa, buni montajda normal holatga keltirish osonroq bo'ladi yoki kadrdagi birorta alohida bir rangga umuman boshqacha rang bermoqchi bo'lsangiz ham bu jarayon juda oson kechadi. Logaritmik profildan ko'pincha kino sohasida keng foydalaniladi. Umuman, vlog profili bilan 11422 ranglar subdiskretizatsiyasida syomka qilsangiz, post-production vaqtida kadrlarga ajoyib rang berish mumkin bo'ladi. Endi do'stlar, video so'ngida xulosa chiqaramiz va bu yerda men hozir sizga plus va minuslarni sanab o'taman. Pluslardan boshlaymiz. Bu albatta birinchi navbatda kameramiz, bu full frame kamera. Turka FPS siklosi syomka 11422. Vlog profilda syomka qilishi, slow motion 180 FPS, yaxshi stabilizatsiya, keng hajmli obyektiv, fleshka uchun 2 ta slot, chang va suvdan himoya, qizimaydi. Yaxshi batareyka, qulay ergonomika va albatta bu uning narxi. Mana shu taraflarini plus taraflarga kirgizgan bo'lardim. Minuslarga keladigan bo'lsak, bu yerda kontrastni avtofokus, bu avtofokusda qanday ishlashini ko'rsatib berdim va mikro HDMI bu yerda qo'yilganligi, keyin all intra 200 megabit yuqori megabitda syomka qila olmasligi va L mount bayoneti. Bu L-Mount Leica firmasi ishlab chiqaradi asosan va L-Mount obyektivlarni topish juda ham qiyin. Masalan, Canon obyektivlarini har qadamda uchratsangiz, L-Mount obyektivlarini topish juda ham qiyin bo'ladi. Ya'ni bu L-Mount optikalari uncha ko'p tarqamagan va mana shu obyektivlar borasida sizda muammo bo'lishi mumkin. Keyin do'stlar, bu video obzorda menyu haqida gapirib o'tmadim. Agar menyusi qanday ishlashini ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning oxirida shunchaki menyularni punktlariga bitta-bitta kirib chiqib ko'raman va mana shu oxir videomizning oxirida hech qanday kommentariyasiz, izohsiz shunchaki video ketadi. Agar xohlasangiz, o'sha menyusini qanday ishlashini ko'rmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoni oxirigacha ko'rishingiz mumkin. Keyin yana bitta kichkinagina plus tarafi, menga mana shu apparatda yoqqan tarafi bu syomka vaqtida masalan zaps tugmasiga bosganingizda ekranda maxsus qizil ramka paydo bo'ladi va siz bu orqali mana shu haqiqatan video zaps bo'layotganligini ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Kelgusi safar qanaqa apparatlarni video obzor qilib berishimni xohlaysiz? Bu haqida ham kommentariyalarga yozib qoldiring. Do'stlar, shu yerda videomizga yakun yasaymiz. O'ylaymanki, mana shu Panasonic Lumix S5 apparati haqida bu video obzor orqali sizga yetarlicha ma'lumot yetkazib berdim degan umiddaman. Agar sizga ma'qul bo'lgan bo'lsa, bizni qo'llab-quvvatlang. Buning uchun faqatgina like bosishingiz kerak bo'ladi, obuna bo'ling hamda kommentariya qoldiring. Bu YouTube prodvijeniyasi uchun juda ham muhim va mening kanalim uchun ham juda ham muhim. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, salomat bo'ling.